dakika hazır. Bazı savollar, savol ve cevaplar şimdi ikinci ekranga çıkarmalı çünkü bitti nimalarda ko'rinish o'zimni ko'rib turish kerak. Assalomu alaykum Roma aka, hammamiz yaxshimiz, rahmat ulanganingiz uchun. Demak, webinarimizni boshlaymiz. Hamma tayyor bo'lsa. Assalomu alaykum hurmatli bog'dorchilik ilmi kanali hamda meva blogi obunachilari. Mana bugun 12 iyun juma kuni soat ro'parasi 11 bo'ldi. Webinarimizning navbatdagi seriyasi qismi mahsulotlarni dastlabki sovutish va uning ahamiyati shaftoli misolida mavzuida bo'lib o'tadi, ya'ni terimdan keyingi amaliyotlar bo'yicha gaplashamiz. Bugungi webinarimizda shu odatdagidek qishloq xo'jaligida qiymat zanjirini rivojlantirish loyihasi mutaxassislari Sunnatul aka Jalolov hamda Mo'minjon aka Isomiddinov asosiy mutaxassis sifatida taqdimot qilishadi hamda savol va savollarga javob berishadi. Hamda guest speaker, ya'ni mehmon sifatida speaker sifatida Farg'onaning Quvasoyidan Alijon aka Hamraliyev hamda ularning o'g'illari Azbek aka Hamraliyevni taklif qilganmiz. Ular ham mana shu bevosita shaftoli saqlash terimdan keyingi amaliyotlar, o'sha sovuqxonachilik bo'yicha o'z bilim va tajribalari bilan o'rtoqlashadilar. Marhamat. Demak, so'zni Mo'minjon aka Isomiddinovga beramiz. Mo'minjon aka, siz efirdasiz. Taqdimot ham ekranda bemalol boshlashingiz mumkin. Rahmat. Avvalambor, assalomu alaykum barcha tadbir qatnashchilari. Mana bizning navbatdagi webinarimiz o'sha navbatdagi mavsumiy mahsulotga bag'ishlanadi. Xudo xolasa bugun sessiyamiz ham 3dan iborat bo'ladi. 3 bo'limdan bittasi umumiy termik va tashkiliy ishlarni ko'rib o'tamiz. Ikkinchisi uzi mahsulotni o'zini haqiqatda i fiziologik xususiyatlari i uchinchisida uzi daladan kelib chiqishini ham ko'rib chiqamiz. Bunda bizning partnyorimiz Azbek aka ham qatnashyapti, o'zlari gapirib o'tishadi. I davayte boshlaydigan bo'lsak, mana prezentatsiyam asosiy o'sha termik xususiyatlardan kelib chiqib, mahsulot termik xususiyatdan kelib chiqib, o'sha xonaga qanday joylash kerak, xonada qanday immunni foydalanish kerak va qanaqa muammolarga duch kelishimiz mumkin, mana shuni men sizlarga sekin tushuntirib beraman. Demak, mahsulotlarni dastlabki sovutish va uning ahamiyati shaftoli misolida ko'rib chiqishimiz mumkin. Bu ham boshqa sarxil mahsulotlarga va sarxil biznesga nima sarxil biznesga yo'naltirilgan mahsulotni ko'rib chiqamiz. Jem emas, qayta ishlangan emas. Endi o'sha ona tabiat qanday yaratgan bo'lsa, shu shaklda biz qanday qilib ushlab qolishimiz mumkin va so'nggi iste'molchiga yetkazib berishimiz mumkin. Mana shu narsani ko'rib chiqqan. Demak, raqobat ko'paygan zanjir qatnashchilari daromadlarini yo'qotmasdan biznesda qolish davr talabiga aylanib boradi. Borgan sari. Mana hozir Gilosda ko'rdilaringiz qanday bo'ldi? Mahsulotni narxi xaridor tarafdan yuqori bo'lganligi uchun birdaniga o'sha bozorda ta'minot bozorida aytaylik ta'minotda muammolar paydo bo'ldiki, o'shanda bizni ta'minotchilarda kuchi sekin-sekin kuchayib bordi. Ya'ni aytaylik oddiy holatda agar oldingi yillarda 12.000 13.000 so'mlik narsa avtomatik ravishda 28.000 ga chiqdi. Bu holatda o'sha ta'minotchining kuchi oshayib boradi. Sababi bunga ta'minot iste'molga nisbatan juda pasaydi. Muammolar ta'minotda raqobat paydo bo'ladi. Ikkinchisi saralash va brokerlarda sifatli mahsulot yig'ishda mana shu muammolar paydo bo'ladi. Agarki o'sha ta'minot aytaylik iste'moldan ko'proq bo'ladigan bo'lsa, mana shular avtomatik ravishda uchovi ham o'zini tartibga solib oladi. Sababi aytaylik mana gilosda ko'rdingiz, ustki qatlami oliy darajadagi giloslar qo'yilgan edi i pastiga borgan sari aytaylik o'sha o'zbek tilida o'q deyiladi, o'sha past kalibrli giloslarni ham solib jo'natishadi. Bu nimadan kelib chiqadi? Bitta narsadan kelib chiqadi. Bu qachonki o'sha iste'mol o'zi talab qilmas sifatni talab qilmayapti. Ya'ni iste'mol faqat abiyom talab qilayotgan paytda shu narsa kelib chiqadi. Shaftoli sezoni boshlanyapti. Shaftoli sezonida bu sal boshqacharoq bo'ladi. Sababi
Şaftolu sezonumuz diğerli 3 ay geçer çözüledi. Gilos'ta körgenizdik uşa bir yon diyor ki uçtu. Yani bir ay davrıda uşa mahsulat terilip uutulup çıkıp gitti. Şaftolu da ise bana şu ezeri uşa mayda ahırı iyundu başıdan başlayıp ta ki uşa avgust. Avgust'tan ki yine bir üzülüş boladı. Üzülüş bogandan ki yine üzgü sortlarımızdan var. Demek uşa bizim eğer şaftolu misalda işletgen bulsak bu da ta'minotchilarda kuchi sal sustroq bo'ladi. Endi bozordagi imkoniyatdan vaqt va haroratdan foydalanishimiz kerak. Aksariyat holatlarda mahsulotni danagini sovutish bizning asosiy vazifamiz bo'ladi va stress holatini olish. Mahsulot endi shaftoli gilos emas, ichidagi danagi ham juda katta bo'ladi. Juda katta bo'ladi. O'sha danagi 25% 25%gacha vazn agar egallaydigan bo'lsa, o'sha bizni asosiy maqsadimiz danagini sovutib olish bo'ladi. Shaftolini terayotganingizda hozirgi holatda o'zi 27 dan toki 35 36 darajagacha yetib boryapti. Demak, biz agar o'sha qisqa vaqt ichida buni terib sovutadigan bo'lsak, biz asosiy maqsadimizga erishgan bo'lamiz. Shaftolini sovutishda ham o'zi o'ziga yarasha qonun qoidalari bor. Buni ham ko'rib chiqamiz bugun. Sababiki bu katta mahsulot bo'lib, o'zini hajmiga nisbatan juda katta energiyani ham o'zining ichiga oladi. Muammolar meva yetishtirishda ixtisoslashgan regionlar sovuqxonalarga talab oshib boradi. Agarki qachonki o'sha mahsulotni ta'minoti yuqori bo'lsa, iqtisod qilish jadallashib bu qadoq saralash inson omillariga iqtisod qilish va hokazo nimalarni ham ko'rib chiqishimiz kerak bo'ladi. Nimaga? Aytaylik, o'sha 20 tonna yukni chiqarib yuborish uchun biz o'rtacha hisoblaganmiz 60 kishidan to 100 kishigacha qatnashatgan o'sha 20 tonna yukni chiqarib yuborish uchun. Gilosda bu 150 kishidan 200 kishiga. Demak, bizning maqsadimiz o'sha bir xil mahsulotni yig'ish bo'ladigan bo'lsa, biz o'sha terim joyiga aytaylik o'sha 100 kishi kamida olib borishimiz kerak. O'sha dalani o'zidan mahsulotni o'sha 20 tonnasini yig'ib turib, 20 tonnasini yig'ib o'sha sovuqxonaga yetkazib borishimiz shart. Nimaga 20 tonna deyilyapti? Misol uchun bugungi terilgan mahsulotingiz bilan ertangi terilgan mahsulotingizni o'zi farqi bo'ladi. Aksariyat hollarda biz ko'ryapmiz, tadbirkorlarimiz, brokerlarimiz o'sha mahsulotni 4 tonna, 3 tonna, 10 tonnagacha yig'ib turib 50 tonnalik xonaga yig'ib qo'yapti, ertasiga yana teryapti, aytaylik deyarli sovigan mahsulot ustiga yana ikkinchi issiq mahsulotni olib kelib qo'yapti. Hozir biz sxemada man ko'rsatib beraman qanday bu ta'sir etishini, o'sha birinchi, ikkinchi, uchinchi mahsulotni xonaga terilishini. Mahsulot qizishini oldini olishimiz kerak. Любой nafas oladigan mahsulotni, agar har xil mahsulotni oladigan bo'lsangiz, obязательно o'sha mahsulotni qizishini oldini olishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni stress holatini. Buni bitta yo'li faqatgina o'sha mahsulotni haroratini biz tushirishimiz kerak bo'ladi. Nimaga nafas olishini? Sababi o'sha mahsulotni nafas olayotgan paytda ichidagi o'sha mikroelementlari, suvlari sekin-sekin qochib boshlaydi. Shaftoli o'zining xususiyati bilan bu klimakterik mahsulot bo'lib, uzganingizdan keyin yana pishish jarayoni davom ettiraveradi. Endi agar shaftolini uzatgan bo'lsangiz, agar bozoringiz uzoqda joylashgan bo'lsa, unga imkon berishimiz kerakki, o'sha yetish masal uchun Farg'onadan yoki aytaylik o'sha Toshkentdan to o'sha Moskva bozoriga yetib borish yo'li 4 kunlik, 5 kunlik bo'ladigan bo'lsa, o'sha davrni ichida mahsulotingizni so'nggi iste'molchiga pishirib borishingiz kerak bo'ladi. Lekin buni saqlash harorati 0,2 darajada bo'ladi. Mahsulotingizni terganingizdan keyin texnik pishgan davrdan keyin o'sha haroratga qo'yishingiz kerak bo'ladiki, sababi o'sha to mahsulotingizni yuklab jo'natib so'nggi iste'molchigacha bo'lgan vaqtni o'z ichiga o'sha siz zapas qilib olishingiz kerak bo'ladi. Yuqori haroratda mahsulot tez vazn yo'qotadi 10%gacha. Bu narsani ham biz tadqiqotdan o'tkazdik. Misol uchun o'sha 20 kilo shaftolini yetilgan 20 kilo shaftolini o'sha bir kechada biz Farg'onadan o'sha Toshkent Qo'yliq bozoriga jo'natganimizda 10%gacha mahsulot o'sha o'z vaznini yo'qotdi. Ya'ni chiqish harorati 27 edi, to borgungacha 13 haroratda kechasi yurilgan nimada ham o'sha mahsulotni o'zini vaznini yo'qotish uchun 10%gacha bordi.
Yine soğuk konularda joylaştığım bunu uzun susetleri var, sanatı var. Uşan en azı kurup çıkan. Etkenim deyik, mahsulatı kızışını abizetin olduğunu oluşumuz gerek. Sebabı uzganizden ki o pişiş cerayonu cedallaşadı. Cedallaşkenden ki uşan mahsulat vazında yok atladı. Abizetin uzun salkın ge. Yok digen de uşan üzülgen, ertelapki üzülgen haroratı uşan oluşumuz gerek ula. Bundaki kaçan uşan mahsulatizge doğrudan doğru uşa kuyaş nuru çıkması gerek. Mahsulatizi nafas oluyetken de uşa sirkülasyası boluş gerek. Atrafı da uşa soğuk hava aynalım aynalım yürüyüş gerek boladı. Ana uşa cereyonda biz fakat yine uşa mahsulatı aytelik nafas oluşunu sekinleştirişimiz mümkün. Bana koruyapsız vazını vazın yo'qotish bu ko'rganingizda kech payt soat 7 da biz yukni chiqarib yuborganmiz. Boshlang'ich harorat 27 bo'lgan. 22 kilo 625 kilo bo'lgan bitta yashig'ining ichida mana ko'rib turibsiz. To 320 kilometr yurguncha bu mahsulotimiz уже 1,5 kilo 1,5 kilo mahsulotni 1,5 kilo mahsulotni yo'qotdi. Endi buni siz aytishingiz mumkin, men fermerdan iqtisod qilib oldim, boshqa qilib oldim deysizmi? Bu sal nimaga noto'g'ri bo'ladi bizni ahlilarimizga, sababiki bu narsani bu mahsulotni o'zini xususiyatini yo'qotishni boshlaydi va ertaga o'sha polkaga qo'yadigan bo'lsangiz, polkaga qo'yganingizdan keyin u ham turib bera olmaydi. O'zini xususiyatini yo'qotadi. Ertaga klientingiz agar bir bitta partiyangizda bitta shaftol yegan bo'lsa, ertaga o'zi İkinci, başka turdaki şaftalını yedi. Mumuncan Ege? O maskemi kaldı. Mamuncan Ege? Oldundan soğutuş, çok üzülüp kalıyordu. Oldundan soğutuş maslamaları bu mahsus oldundan soğutuş konuları buladı. Bana ön tarafta kursatılıp durdu. Bu aytelik biz eğer uşa sünnet ekibine 350 ta teori usta soğuk konuya kirip çıkan olsak cüde kendim kem halatı bunlar sana koyuyen biz. Hazır bana bu grupada turgan barça bizning soğuk konaçlarımız diyen bu narsaga imkoniyati yo'q. Ko'p ijaraga berganda bitta oddiy xonani beradi. Unga biz shu loyiha miqdor loyiha darajasida biz boshqa sxemani ko'rsatib berdik. Ya'ni ikkinchisi bu maxsus oldindan sovutish moslamalari kerak bo'ladi. O'sha aytgandek loyiha jarayonida ko'rsatilgan narsalar bo'ladi. Buni ham ko'rib chiqamiz. Maxsus moslamasiz xonaga yukni yig'ish bu ikkinchi oxirgi holatimiz. O'sha xonalarni ijaraga olganimizdan keyin buni o'sha yukni xonaga joylashtirishni ham o'ziga yarasha nima deydi xususiyatlari bor. Mana ko'rib turibsiz, xonaga mahsulotni yig'ish samarali yo samarali emas amaliyotlar. Aytaylik, xonada samarali foydalanish uchun siz 80% o'sha xonani agar oddiy xona bo'ladigan bo'lsa 80% to'ldirishingiz kerak bo'ladi. Nimaga? Sababi o'sha sovuq xonadagi havo oqimi agar xonangizda 80% yuk bo'lmagan bo'lsa, qaysiki o'sha bo'sh joy bo'lsa, o'sha yerda sovuq havo yuraveradi, mahsulot sovumasdan turaveradi. Yoki o'sha xonangizni mana kichkina chap tarafda rasm turibdi, agar mana bu holatda ham o'sha yuk sovumaydi, sababi sirkulyatsiyasi bo'lmaydi. Ko'rib turibsiz, juda samarali foydalangan eshikdan oldigacha yukni terib tashlagan, shu даже havoni aylanishiga ham joy qolmagan. Uchinchisi, mana ko'rib turibsiz, mahsulotni o'sha aytaylik partiyama partiya o'kirilganligi uchun mana bu uchinchi holatni ham ko'rib turishimiz mumkin. Endi bu qaysi darajada yuk qaysi tarafdan yuk terilib kelgan, buni ham ko'rib chiqamiz. Ko'rib chiqqanimizda mana o'zi xulosaga kelasiz. Siz biz to'g'ri amaliyot bajaryapmizmi yoki yo'qmi? O'sha biz qo'ygan yuk ertaga o'sha talabga javob berib chiqadimi yo yo'qmi? Mana aytaylik, mana bu aytaylik 20% to'lgan holatdagi mahsulotni o'sha agar isparitsiz eshikni ustida bo'ladigan bo'lsa, eshikni ustida
yukta oxirgi qatordan terib keladigan bo'lsangiz, sizning o'sha birinchi qatordagi, ya'ni oxir eshikdan birinchi qatordagi bo'lgan yuki sovuyoradi. İkincisi sal soğuşu mümkün, lakin üçüncü ahırı Katar'daki soğum mıydı? Sebabı, işte oldudaki Katar'da, 80 faiz, yok ki 60 faiz kalan Katar'da, soğuk hava bile ısı hava sirkülasyası devam ettir oradı. Bunu yakında hem hazır, Urik'de kurup çıktık, işte ahırı Katar'daki 18 çıktı, işte bir gün oldun apelin yük, ortadaki Katar'daki 11 çıktı, birinci Katar'daki 5 çıktı. Uzun bitti partiye okurulgen yüktü. 3 kıl hararatçı uzun araştırdaki getirdi. Bu yanıdan karalgen schema buladı. Hazır indi bunu üstüden kurarımız. Bana korganizdik. Uşa bana bu cüda ameliyatta kop uçuradigan halat. Lekin bu hata halat. Uşa mahsulatı arka devaldan yığıp gelişti başlaşan. Arka devaldan kut çıkıp uşa aldığında eğer teri baradigan bulsam tez o uşa o vizeti böyle. Deki o notoru fikir hazır bunu yani ispatlanı bana kurup durupsuz. Ahriye Katar soğuk muydu? Orta Katar soğuk muydu? Birinci Katar soğuk uşa sirkülatısı devam ettiriyorlardı. Bunu yine bitti muamması var. Aytelik daha uşa arkadaki bir Katar'da bir gün tergen bu ses. Onu soğuk bogen bu savcı. Siz ertasiga ikkinchi qatorda teradigan bo'lsangiz, o'sha ikkinchi qatordagi mahsulotni issig'i o'sha birinchi qatorga ta'sir etadi. Ya'ni bu holatda ham o'sha bir marta uyquga kirgan mahsulotni biz uyg'otib yuboramiz. Bu agar mana bu holatda o'sha kimki biz hozir qatnashuvchilarmiz yoki o'sha sovuqxonachilarimiz ishlatayotgan bo'lsa, bu narsa noto'g'ri amaliyot deb ko'rsatiladi. Bunu aldığını alış ikide, yok ki uşağı mahsulat terişte hazır korsatamam, mahsulat terişte doğru koyuş gerek, yok ki uşağı kendi ikide kona icerege alış gerek olalım. Dersi uşağı etelik 20 tonla bir defa yük çıkar var hemen 2 gün 3 gün dediğinizde uşağı ikide konağını icerasında alışız gerek olalım. Yok ki uşağı hazır kengi skemada korsatıladı, kengi skemada bana bu halatı terişiz gerek olalım. Demek bu halatı kendi için topuşumuz mümkün. Birinci üçe kreşeyizde 10 taraftan yüktü 10 devaldan terip geçişiz kere buladı. Halit lengen bulsa üçe to ahirge 70 günüz geçiyor. Bana şu katı orta oldurup gel uğraz. İkinci etapta ucu çap taraftaki deval oldurup gelez. Şu külliğin uzda kırgen yük bulsaya bana şu katı orta terip geçişiz kere buladı. Ortası açı buladı. Yani ikide devalda oldurup olduk. Daşı ertangi holatda ham agar ertasiga agar yuk to'ldiradigan bo'lsangiz ham o'sha mana bu birinchi tergan yukingizga bu ta'sir qilmaydi. Chunki o'rtasi ochiq, mana buni issig'i o'rta qatordan yana sirkulyatsiya bo'lib chiqib ketaveradi. Oxirgisi keyin 3-chi qator o'rtani to'ldirib kelishingiz kerak bo'ladi. O'zi zarar yetmaydi. Har bitta paddonning orasi ochiq bo'lishi kerak. Mana birinchi, ikkinchi va uchinchini oralari yarim metrdan, bir metrdan ochiq bo'lsa bunga zarar qilmaydi. Karar kımaydı, işte bir tek onanı doldurduğunuzu bana şunu tavsiye etmemiz. Yine de, eğer aytelik isparitelimiz, yani işte boğulat keçimiz, eşikke, rupara ama rupara doğru geledi gönlü olsa, bu halatda hem, işte aytelik, birinci katariz, asosiy ısırdı, kabul kuvaladı gönlü oladı. Sebabı, mahsulatı, işte en soğukunmayız, oxiri gibi eşik taraftan birinci katordan kelip oxiri katorda kızdırışlı boşluğu. Eğer ki bunu hem ketme ket koyadigan bolsayız, bugün bir kator terdim, ertaga ikinci kator terdim, ertaga üçüncü kator terdim deydigan bolsayız, işte birinci katorda iki marta ısık soğuk kılı bo'lgan bo'lar. Siz uchun ısık soğuk bo'lgandan keyin u uzu teknik talablarga cevap vermeydi. Bana korup durup siz üstüden uzu korunup durup da ısık ketişi ve soğuk havuna nakası akımları. Bunun hem kutu şuna kadar geçim buladı. Eğer ilacı yok, ben bir tek ona ben işlemen dediğim bu siz iki devalı iki tarafından siz doldurup gelişiz ki devalı. İki devalı doldurup ki genizden ki ahır bir orta kat orada doldurışız mümkün. Bu ne dedi? Sınavdan otkenlerse iyi bir şey falan. Samarali falan danıştı. Yüde doğru geliyor. Bu doğru keladigan uslub. Keyingisi endi biz o'sha loyiha
Cenevanı da biz yasadik ma bu narsanı. Bu narsa uşa agar mahsulatiz uşa bitti xonaga yığılgan taqdirde yam şu mahsulatı tezde soğutuştu, tezde soğutuştu bo'ladigan uskuna. Bunu yakında uşa Quvasoyda va Quvada sinovdan o'tkazdik. Hozir rasmlari bor uşa Quvasoyda Mirolim akaning xaldingilarida o'tkazdik. Gilosda juda yaxshi samara berdi. Buni funksiyasi nimadan iborat bo'ladi? Ya'ni vakuum hosil qilinadi, uni ustiga keyin banner tashlanib, banner tashalgandan keyin o'sha mahsulotni orasidan majburiy havoni olib chiqib ketadigan bo'ladi. Havoni olib chiqib ketgandan keyin mana bu o'sha atrofida sovuq havo vakuumda aylanavermaydi-yu, o'sha mahsulotni orasidan olib o'tib ketishdi. Yo'lga qo'yishimiz mumkin. Endi ko'rganingizdek, bu qayerda joylashtiriladi. Bu joylashtiradi, bu bog'latgichni tagida joylashishi kerak. Sababi mahsulotni terganingizdan keyin ikki qatori orası 60 santimetre açık bo'ladi, üstünü bannerde sekimce yop koyasın. Yopganingizdan keyin o'sha bug'latgichdan yaratilgan soğuk oqim çeriz mahsulotlar o'tib turib ve çeriz ana ventilyator yani bug'latgichga qaytib tashlab beradi ve sovuş mahsulotni sovuş darajasini deta aytaylik 3 baravarga 3 baravarga daha 3 baravarga tezlashtiradi. Ko'rib turibsiz mana gilos nimasida ko'rdik buni biz o'sha Quvasoyda, Quvasoyda ko'rdik. Va shu narsani ikki qatorga mahsulot terilgan, ikki qator mahsulotga terilgandan keyin o'rtasi ochiq 60 santimetr banner bilan yopiladi. Bannerda o'sha teshigiga mana shu moslamani qo'yib qo'yasiz i mana bu yerdan chiqqan haroratni o'lchagichi bor mahsulotga o'sha tiqilib qo'yiladi. Tiqilib qo'ygandan keyin mahsulotni o'zini haroratini ko'rsatib turadi. Ya'ni sovuq oqimda emas, mahsulot nechiga, necha haroratga tushganini ko'rsatadi. Bu agar xonangiz bitta bo'lsa, bundan foydalanishingiz mumkin. Ko'rib turibsiz, o'rtangi qator, oxirgi qatorga bu nima moslama qo'yildi. Ikki qator 3 kun oldin ikki qator chap va o'ng qatorlar teri bo'lingan edi. I mana bu uskuna o'sha o'rta qator o'sha kuni yetib kelingan gilosni o'zini sovutishga yordam berdi. Endi bu yerda aytaylik, o'sha sovigan ki mana bu mahsulot issig'i o'tmaydi o'zi chunki mana bu o'zi avtomatik ravishda shu mahsul nima bug'latgichga tashlab beradi issig'ini. Ko'rib turibsiz mana mahsulotga uzi biz datchikni tiqib qo'yganmiz, datchikni tiqib qo'yib o'sha boshlang'ich haroratni o'lchashni boshladik. Ko'rib turibsiz 14:00 da qo'yilgan, bir kun oldingi yukda uzi 12 gradus bo'lgan. 3 soatdan keyin uzun 6:03 ga tushirdi. Bu hayotda misol uchun hali 12 soatda tushadigan narsani 6:03 ga tushirib bo'ldi. Eng so'nggi harorat yuklangan haroratni ertasiga biz soat 11 da ko'rdik. Bu narsani ko'rdik, bu sinovdan o'tdi, vazn yo'qotish bo'lmaydi, mahsulotni bandini qurishi bo'lmaydi bunda. Birdaniga o'sha stress holatini olishimiz mumkin. Mana shu bitta uskunani o'zida. Bu uskuna jildiriladi. O'sha oddiy sovuq xonaga hech qanaqa o'zgartirish kiritilmaydi. Faqatgina o'sha biz ko'rsatgandek tartibda mahsulotni yig'ib kelsangiz, o'shanda biz mahsulotni tezda sovutib olishimiz mumkin. I partiyama partiya kirgan mahsulotni o'zini partiyama partiya kirgan mahsulotni o'zini bir-biriga salbiy ta'sirini ko'rsatmaydi. Xulosa bu yangi xavf-xatar, yangi talablar, o'zgarishlar davri. Sovuqxonamizdan samarali foydalansak daromadli bo'lamiz. Bu aytaylik o'sha ikkita xona emas, bitta xonadan mana vibr qilishingiz mumkin yoki o'sha maqsadli ravishda agar ertaga yukimni chiqarib yuborishim kerak deydigan bo'lsangiz, uni tezlashtirish, ya'ni sovutish usullari ham juda ko'p. Bu narsani eng oddiysi mana shu moslamani yasab turib, bu bitta kichkina laboga ham sig'adi, shunday jildirib olib, sovutib, ikkinchi obyekt, uchinchi obyektga olib olib sovutishingiz mumkin. Demak, asosiy maqsadimiz o'sha sarxil bilan ishlaganimizdan keyin bu mahsulotni tezda issig'ini olish, mahsulotni nafas olishini sekinlashtirish va yo'lda ketadigan bozoringizga yetib boradigan aytaylik yetib borish yo'lini hisobga olib o'sha pishish yoki pishmas davrini ko'rib chiqishimiz kerak bo'ladi. Mana hozir Sunnat akamizni nimasida oldi ko'rib chiqamiz. Ana prezentatsiyalarda uchun bor bu narsa. Fursat berishadi mahsulotga o'sha xususiyatlar nimaga e'tibor berish kerak bo'ladi. Menda hozircha shu Komiljon, agar savollar bo'lsa, keyin sekin yozib, savol va javob sessiyasida keyin olib boraveramiz endi. Assalomu rahmat Mo'minjon aka. Yangi qo'shilgan o'sha ishtirokchilarimizga yana bir marta assalomu alaykum deymiz.
Demek keyingi taqdimotga navbat berishdan oldin shu ishtirokchilarimizga yana bir bor eslatib o'tardik. Savollar bo'lsa, o'sha savollaringizni bevosita savol javob seksiyasida qoldirishingiz mumkin. Ya'ni o'sha kichkina qora dumaloq nuqta bor, telefondan kirayotgan bo'lsangiz, telefoningiz past qismida, yo bo'lmasa kompyuteringizda past o'ng qismida o'sha dialogli okno bor, o'shani bosib savollaringizni berishingiz mumkin. Endi navbatni shu keyingi taqdimotchimiz Sunnatul aka Jalolovga beramiz, loyihamizning mutaxassislaridan. Marhamat, Sunnatul aka, efirdasiz. Assalomu alaykum hammaga, seminar ishtirokchilari. Komiljon, prezentatsiyani qo'yib Bir dakika. yuborasizmi? Men videoni boyagi sifatida sal nimalar bo'ladi. Yaxshi, Komiljon? yaxshi, yaxshi bo'ldi. Keyin gidib ketaverasiz, men nima qilaman? Assalomu alaykum yana bir bor hammaga. Demak, o'sha bu mavzuyimiz shaftoli bo'yicha, chunki shaftoli terim mavzumi O'zbekistonda boshlandi. Hozir men gapirib o'tadiganim shu shaftolini terimdan keyingi ilg'or amaliyotlarcha muammolar, o'sha oxirgi o'zgarishlar, statistik ma'lumotlarni ko'rib chiqamiz. Keyingisi ekamiz. Komiljon keyingisi. O'tdi, hozir sizda ham ko'rinishi kerak, o'tdimi? Sal kechikib boradi. Yani o kız benim bu şey yapıldı. Ha, bo'ldi. Statistik ha, ma'lumotda doğrusu bo'ldi. gaplashamiz. Bo'ldi. Saqlash bo'yicha asosiy muammolar, ichki qorayish, qadoqlash bo'yicha oxirgi o'zgarishlar, tendensiyalar bo'yicha gaplashamiz. Keyingisi, Komiljon. Jadvaldan o'tib ketaveraymi? Yo, jadvalga tushsa menda jadval ko'rinmadi-da. Ha, demak, ikkalamizni nimamiz o'zgarib qoldi-da. Hozir to'xtang. Ha, bo'ldi, ko'rindi. Demak, bu Manga o'tsa, men hozir o'tkazib turaman. Demek Özbekistan'da şu şaftal yetiştiriş boyunca bu 2018 yılındaki resmi malumat Respublika boyunca cem 20 bin hektar şaftal var, meydanı var. Burası 61 bin ton şaftal yetiştirilgen. Farg'ona viloyati yetakchilik qiladi. Cem şaftalın şu 32% ko'prog'i Farg'ona viloyatiga, keyin Andijon, keyin Namangan. Oxirgi yillarda Samarqand viloyatida ham bu shaftoli yetishtirish juda rivojlanib bormoqda. Xususan yangi sortda keltirilgan xabaringiz bor, katta-katta plantatsiyalar tashkil qilinyapti. Keyingisi komil. Shaftoli yetishtirish dunyo miqyosida olib qaraydigan bo'lsak, 2018 yildagi ma'lumot bo'yicha 24 million 660 ming tonna shaftoli yetishtirilgan dunyo bo'yicha. Buni qariyb 58% Xitoyga to'g'ri keladi. Xitoy eng asosiy yetishtiruvchi. Ikkinchi o'rinda Ispaniya, Italiya, Gretsiya, hokazo ketgan. O'zbekiston 15-chi o'rinda turar ekan va jami shaftoli yetishtirishdagi ulushi 1% dan kamroq, 0,8% tashkil qiladi. Keyingisiga. Endi shaftoli eksporti bo'yicha gaplashadigan bo'lsak, shaftoli eksport bo'yicha Ispaniya yetakchilik qiladi. Jami shaftoli, bu yerda faqat shaftoli, neftarin ikkalasi nazarda turgan. Shaftolini o'sha eksportini 42% aynan Ispaniyaga to'g'ri keladi. Bu pul ko'rinishida tonna emas. Jami shu pul ko'rinishida olib qaragan bo'lsa 933 milliondan ko'proq miqdorga teng, ya'ni O'zbekistondan bo'ladigan jami xol meva eksportini o'rtacha nimasi qiymati shu 900 million 1 milliarddan oshiq atrofida. Demak, Ispaniya faqat shaftolini o'zidan shunaqa demak daromad keltiradi. Ikkinchi o'rinda Italiya va uchinchi o'rinda Chili. E'tiborlisi shuki, Chili mana yetiştiriş bo'yicha 8-chi o'rinda turibdi, lekin eksport bo'yicha mana yetakchilik 3-chi o'rinda, o'sha jami eksportni 6% tashkil etdi. Endi bu yerda faqat shaftoli emas, bundan oldingi prezentatsiyalarda ham ko'rganmiz, mana uzumda ham
5-chi o'rinda tursa, eksporti bo'yicha 1-chi o'rinda turadi. Gilos ham xuddi shunaqa 1-chi o'rinda turadi. Yetishtirish bo'yicha ham 4-chi o'rinda, lekin eksport bo'yicha 1-chi o'rinda. O'zbekiston o'sha eksport bo'yicha 10-taligiga kirarkan, ko'ryapsizlar, 2% dan sal kamroq, 1.9% ni tashkil qiladi. O'zbekistondan jami o'sha 42 milliondan oshiqroq qiymatga ega bo'lgan shoftoli eksport bo'ladi. Endi agar o'sha eksport bo'ladigan qiymatini 1 kilogram narxini agar bir tahlil qiladigan bo'lsak, 1 kilogramini o'sha yuqori narxda eksport qiladigan davlat bu AQSh ekan. O'sha 1 kilosini narxi 1 dollar 91 sentdan to'g'ri kelyapti. O'sha Ispaniya yetakchi davlatniki ham 1 dollar 26 sent, italyanniki mana 1 dollar 22 sent, chiliniki 1 dollar 43 sent. O'zbekistonnikini ko'rtirsa, o'sha o'rtacha eksport narxi bu 0.65 sentga to'g'ri keladi. Lekin bizdan ham pastroq bu Gretsiya ham bor ekan, 0.61 sentdan to'g'ri keladi. Keyingisiga qolish. Endi bu jadvalda o'sha mamlakat ichida yetishtirilgan shaftolini necha foizi eksport qiladi degan jadval boyiga o'sha yuqorida ko'rsatilgan 10 ta davlat o'zi ko'rib chiqilgan bu yerda. Birinchi o'rinda Iordaniya turar ekan. Iordaniya o'sha o'zida yetishtirilgan shaftolini 55%ini eksport qiladi, 45% demak o'zida qayta ishlash yoki smeji holatda iste'molga chiqariladi. Keyin mana Ispaniyani ko'ryapsizlar, Ispaniya 2-chi o'rinda. Ispaniya 41% o'zida yetishtirilgan jami 41% shoftolini eksport qiladi. Bu salkam 740 ming tonnaga teng. O'zbekiston bo'lsa, bu o'sha 33% dan yuqori shoftolini eksport qiladi. Qolgan 20-30% atrofida o'sha bilamiz, qayta ishlash, quritish, boshqa nimaga ketadi. Keyin bir 20-30% svejiy holatda iste'mol qilinadi va 20% o'sha bilamiz turli xil sabablarga ko'ra yaroqsiz holga kelib bog'da, o'sha transportda, bozorda, iste'molchida yaroqsiz holga kelib shu nobud bo'ladi. Keyingisi. Bu yerda bu jadvalda asosiy import qiluvchi davlatlar ro'yxati keltirilgan. Qiziq taraf shuki, dunyodagi 62% shaftolini o'sha Yevropa davlatlari import qiladi. Ularda yetakchilik qiladigan Germaniya, Germaniya jami shaftolini 17%ini import qilar ekan. Keyin ko'ryapsizlar Fransiya va o'sha 3-chi o'rinda O'zbekistonning asosiy bozori hisoblangan Rossiya ham mana 8% shaftolini dunyo bo'yicha 8% shaftoli importi demak Rossiyaga to'g'ri kelar ekan. Bu 184 million tonna. Hokazo mana ko'ryapsizlar, Italiya, Angliya, Xitoy, hokazo ketgan. Engiz. Demak, yuqoridagi ma'lumotlar bular общий bir statistik ma'lumotlar edi, shaftoliga taalluqli. Endi o'sha bevosita terimdan keyingi amaliyotlarga o'tadigan bo'lsak, shaftoli necha gradus haroratda saqlanishi kerak degan savolga o'sha soha mutaxassislari 0 gradusni tavsiya qilishadi va nisbiy namlik 90-95% atrofida bo'lishi kerak. Mana shu haroratda shaftolini nafas olish darajasi eng minimumga bo'ladi. Agar bundan yuqori gradusda bo'ladigan bo'lsa, nafas olish tezlashib, demak, pishish jarayoni tezlashib ketadi. Agar bundan pastroq harorat bo'ladigan bo'lsa, o'sha sovuqirish yoki shamollash holatlari bo'ladi. Yuqorida aytib o'tdim Mo'minjon aka, shaftoli klimakterik meva, ya'ni uzganimizdan keyin ham pishish jarayoni davom etadigan mevalar turiga kiradi. Shaftoli o'zidan gaz, etilen gazni ishlab chiqazadi. Bilasizlar, etilen gaz ishlab chiqarish darajasi ham hamma mevalarda har xil. Demak, o'sha yuqori, o'rta, past daraja deydigan bo'lsa, shaftolidan o'rta me'yorda gaz ishlab chiqaradi. Lekin o'zi gazga juda sezuvchi. Demak, o'sha etilen gazni ishlab chiqaruvchi meva bilan agar birga qo'yiladigan bo'lsa, o'sha shaftolini yanada pishirib yuborish yoki yanada o'sha yumshatish masalasi bor. Saqlagan paytimizda, tashigan paytimizda mumkin qadar etilen ishlab chiqaruvchi mevalardan alohida buni, demak, o'sha tashish kerak yoki saqlash payti shuni ajratishimiz.
Endi shaftoli keyin nektarin bilan agar shaftoli o'sha tukli tuksiz shaftolini agar umri to'g'risida gapiradigan bo'lsak, agar o'sha zarur harorat, zarur namlikni ta'minlaydigan bo'lsak, nektarin umri 1-7 haftagacha bo'lishi mumkin ekan. Bu albatta sportlarda boshqa. A tukli shaftolini bo'lsa umri 1-5 hafta, biroz kamroq. Endi o'sha olimlar, soha mutaxassislar buni RGS'da ham saqlab ko'rishgan. O'sha RGS'dagi gaz miqdorini o'sha tavsiyasi, demak, kislorod 6% bo'lishi kerak, 17% uglekislotali gaz bo'lgan nimada shaftolida o'sha sifatli turadi va boyiga o'sha ichki qorayish holatlari uchramaydi. Buni ichki qorayish haqida keyingi saytida yana gaplashamiz. Lekin sanoat darajasida amaliyotda bironta joyda RGS'da shaftoli saqlanmaydi. Bu sababi bu texnologiyani qimmatligi, ikkinchidan uni saqlab iqtisodiy tarafdan uni foydasi kam bo'lganligi uchun keyin boshqa regionlarda uje shaftolini masalan aytaylik Ispaniyaning o'zida shaftoli shu aprel oyidan boshlab to oktyabr oyigacha pishish davom etadi. Ya'ni bu degani shaftolini RGS'da uzoq muddat saqlash bu iqtisodiy tarafdan bir nima qilinmaydi. Yana bir narsa, kichik shaftoli sovuqxonada bu uzoqroq turar ekan. Buni ham shu olimlarimiz ilmiy ishlar nimasida natijasida aniqlagan. Keyin yana bir tarafi, daraxtni tashqarisidagi shaftoli daraxtni tashqarisi, ya'ni quyoshga qaragan shaftoli sovuqxonada uzoqroq turar ekan. Kim ichkaridagi yirik shaftoliga nisbatan. Bu ham tin. Ya'ni ikkinchisi sovutish nimasi, ya'ni shaftoli uzilgandan keyin o'sha Mo'minjon akam aytdilar, bizda ikki xil usul bor. Bittasi o'sha majburiy sovutish deymiz, o'sha pre-cooling deydi. Ikkinchisi gidro sovutish. Amaliyotda ikkalasidan ham foydalaniladi. Keyin yana bir jihati shaftolini namligini yo'qotmaslik uchun o'sha asl holati, tabiiy holati iste'molchiga yetkazib berish uchun maxsus qoplamalardan foydalanadi. O'sha vosk deb aytiladi. Bu oxirgi paytda buni iste'molga yaroqli vosklar yaratilgan, ya'ni ustiga o'sha maxsus qoplama bilan ishlov berilgandan keyin uni iste'mol qilganda uni bir zararli nimasi yo'q. Chunki bu qoplamalar ham o'sha tabiiy tabiatdan, o'sha o'simliklardan olingan qoplama. Keyingis, Romanjon. Sifat ko'rsatkichlari, shaftolining sifat ko'rsatkichlari, ya'ni shaftoli qachon uzishimiz kerak degan savolga uni bitta uskuna yo'q, uni bir necha uskunalardan foydalanib uni aniqlash mumkin. Birinchisi bu shakar miqdori, o'sha refraktometr degan uskunada o'sha nimani suvi to'kilib, tomizilib ko'riladi, ya'ni shakar miqdori necha darajaga yetgan. Ikkinchisi bu penetrometr bu mahsulotni qattiqligini o'lchovchi asbob va uchinchisi o'sha rangini aniqlovchi bir nimalardan, shkalalardan foydalanadi. O'sha ko'kimtir rangini yo'qolib, o'sha oq rangga kelib yoki o'sha tuproq rangiga aylanishni boshlagan payt shu nima qilib. Endi shakar miqdori to'g'risida gapiradigan bo'lsak, iste'molchilar sevib iste'mol qiladigan shaftolini o'sha shakar miqdori 13-15% atrofida bo'lishi kerak. Va qattiqligi 0,9-2 kg kuchi ko'tara oladigan shaftoli bo'lishi. Mana shu holatda bo'ladigan bo'lsa, iste'molchilar demak sevib iste'mol qiladi. Lekin bu degani biz o'sha shaftolini uzgan paytimiz uni qattiqligi 0,9-2 kg bo'lmasligi kerak. Sababi buni uzgan tergan paytimiz shu qattiqligiga ega bo'ladigan bo'lsa, to iste'molchiga yetib borguncha buni qattiqligi yana yumshab bir yaroqsiz holga keladi. Shuning uchun bir uni belgilab qo'ygan uni standartlari bor. Hozir Komiljon keyingi saytga o'tkazing. Bu o'sha penetrometr nimasi ko'rsatilgan rasmda o'sha uni ham shaftolini yon tarafidan o'sha maxsus pichoqcha bilan kesib olinadi terisi. O'sha penetrometr mana pastdagi rasmda nol holatga keltirib o'sha bosiladi va yorilib ketgandan keyin o'sha to'xtagan joyida o'sha necha kilogram kuchi ko'tara olish nimasi shu orqali aniqlanadi. Endi bu
Şu rivojlangan davlatlarda soha mutaxassislari xolodilnik egalari deymizmi yoki shu saralash bilan shu meva bilan shug'ullangan nimalar albatta shu bilan shu orqali pishganlik darajasini aniqlab borishadi. Kings. Ha, o'sha demak bizani bozorimizdan kelib chiqib qaysi bozorga jo'natishimizdan kelib chiqib o'sha qattiqligini demak bizni aniqlashimiz mumkin. Masalan, agar uzoq misol masofaga jo'natiladigan bo'lsa shoxtoli, endi bizani O'zbekiston misollariga Rossiya bo'ladigan bo'lsa, demak bizni daladan uzgan paytimizda uni qattiqligi eng kattasi 702 va eng pasti 504 kilogram kuch ko'tara oladigan bo'lish kerak. Ya'ni terim qadaqlash va saqlash omboriga yetkazish jarayonida 702 kilogramdan 504 kilogramgacha bo'lishdi. Undan keyin boyiga o'sha bilasiz distributor markazlariga yetkaziladi. Distributor markaziga yetib borganda biroz yana yumshab boradi va uni o'sha o'lchanganda 504 kilogramdan 306 kilogramgacha kuchi ko'tara oladigan bo'lishga neytron. Keyin do'konlarga va rastalarga qo'yish paytida bo'ladigan do'konlarga yetkazib rastalarga qo'yish paytida bu o'sha yana biroz yumshab 3-6 kilogramdan 2-7 kilogramgacha kuchi ko'tara oladigan bo'lishdi. Va iste'molchilar uje xarid qilish paytida bo'lsa, bu o'sha 0.9-1.3 kilogram kuchi ko'tara oladigan qattiqlikka ega bo'lish kerak. Demak, bu o'sha uzoq masofaga nima qilishdi. Endi o'rta masofaga jo'natishdi bo'lsa, biroz yumshoqroq holatda uziladi. Bu o'sha terim va qadoqlash paytida eng pasti 3-6 va eng yuqorisi 5-4 kilogram ko'tara oladigan bo'lishdi va do'konlarga yetib kelganda 2-6-3-6 kilogram va xuddi shunaqa iste'molchilar tomonidan xarid qilingan paytda 0.9-1.3. Agar bu mahalliy bozorga shoftonlarni chiqaradigan bo'lsak, bu biroz yanada yumshoqroq holatda uzishimizga to'g'ri keladi, chunki bu masofa yaqinroq, tashish payt jarayonlari yaqinroq, shuning uchun biroz yumshatib, ya'ni 2.7 va 3.6 kilogram kuchi ko'tara oladigan shaftoli qattiqligida uzishimiz kerak. Agar bu o'sha shaftolni chiqaradigan bo'lsak, terimlarimiz bu biroz yumshoqroq. Tomirjon, ovozini eshitilyaptimi? Eshitilyapti, ozgina, ozgina texnika asosida bo'ldi. Demak, o'sha iste'molchilarimiz, demak, yuqorida aytib o'tganimizdek, xarid qilgan paytda shaftolini qattiqligi 0.9-1.3 kilogram kuchi ko'tara oladigan darajada bo'lsa, iste'molchilar shuni sevib iste'mol qiladi va shakar miqdori 13-15 bo'lishi kerak. Demak, bu nima uchun buni ko'rsatyapmiz? O'sha bizni bozorimizdan kelib chiqib, biz shaftoli terimini biz rejali qilishimiz. Yangisiga to'g'ri. Endi shaftoli terimi o'sha rivojlangan davlatlarda ham bir necha usullari bor. Bu yerda o'sha maqsad tez qisqa vaqt ichida terib olish va ish kuchidan unumli foydalanish maqsadida o'sha terimchiligi maxsus o'sha belida turadigan uskunalarga terib boradi. Ko'ryapsizlar, mana rasmda ham bu yerda o'sha terimchining ikkita qo'li ishlash imkoniyatiga ega va to'g'ridan to'g'ri o'sha beli atrofida qorin tarafida joylashgan o'sha agar chelak deydigan bo'lsa shu chelakka joylashib boraveradi. Keyin terilgan o'sha shaftollarni olib kelib o'sha maxsus o'sha oldin bu taxtali katta bin deb aytadilar, katta yashiklar, razmeri shu 1 metrga 1 metr, shu chuqurligi 39-40 santimetr shunga joylashtirib boriladi. Keyingisi. Mana bu hozir rasmda mana ko'rib turibsizlar, o'sha terilgan shaftolini olib kelib, bu yerda o'sha bin o'sha katta-katta yashiklarga joylashtirilyapti. Buni o'sha e'tiborlisi tepasidan to'kilmaydi, o'sha tegi xaltachasi ochiq, faqat tegini ochib olsa, sekin o'sha nimaga bizni xohlagan o'sha nima yashikka to'kib olinadi. Buni bir necha usullari bor. Bu faqat shaftolida emas, balki shaftoli, bu olma, bu olxo'ri, nok, hatto mana o'tgan prezentatsiyamizda ham ko'rdik, gilosida ham xuddi shunday usulda, lekin sal boshqacharoq shaklda nimalarni foydalanadi.
İngiliz. Bu ikinci usul, bu ikinci usul bu biraz yaşlangan usul hisoblanadi. Çünkü şoftoli o'sha bu ham terimchilarning qorin qismida turadi. O'sha belbog' bo'lib bo'yniga ilingan bo'ladi. İkita qo'lim bilan terish imkoniyatiga ega bo'ladi. Terimchi terilgan shaftonlar to'kilmasdan o'sha katta-katta yashiklarning ichiga joylashtiriladi ustimiz. Natijada shaftonlarning urinishi yoki ezilishi boshqasi oldi olinadi. Bu biroz yaxshilangan usul hisoblanadi, lekin buni o'zgarish xarajatlari bor. Boyagi bu kichkina-kichkina yashiklardan ko'proq kerak bo'ladi. Tez-tez qatnov to'riga tashkil qilish kerak bo'ladi o'sha saralashni. Nasiga kengiz Komiljon. Üçüncü usul bu shaftolini dalada qadoqlash usuli. Bu O'zbekistondagi bizdagi holatga ko'proq to'g'ri keladi. Bu ham o'sha rivojlangan davlatlarda ham bu usuldan keng qo'llaniladi. Odatda juda yuqori sifatli shaftollarni o'sha dalani o'zida qadoqlashadi. Keyin kichik hajmdagi shaftol bog'larida buni albatta katta-katta plantatsiyalarda bog'ni o'zida qo'l bilan qadoqlash imkoniyati bo'lmaydi. Shuning uchun odatda buni kichik-kichik hajmdagi boyiga zan misolda shu 1 gektar, 2 gektar ga ega bo'lgan dehqon xo'jaliklari yoki fermer xo'jaliklarining misolida shuni qilsa bo'ladi. Ko'proq bu yerda nisbatan o'sha shakar miqdori yuqori, qattiqlik darajasi sal pastroq bo'lgan, nisbatan pishib ketgan shaftollarni ham bog'ni o'zida saralash amalga oshirdi. Chunki buni o'sha boyagi maxsus katta-katta yashiklarga terib, uni saralash liniyasiga olib borib, uni liniyaga qo'yib, uni quvitib, agar saralaydigan bo'lsa, uni o'sha yumshab ketish ehtimoli yuqori bo'ladi, shaftol urinadi. Shuning uchun dalani o'zida amalga oshiradi. Bu biroz mehnat talab qiladigan, biroz qimmat, lekin bu haligacha bu usuldan foydalaniladi. Maxsus bu jarayonni amalga oshirish uchun maxsus nima deydi? Teleshkalar bor, o'sha usti yopiq, o'sha terimchilar, o'sha qadoqlovchilar o'sha tikka turib yoki o'tirgan holatda o'sha qadoqlash imkoniyatiga ega sharoitlar yaratilgan. Keyingiz Komiljon. O'sha demak, shaftolilar daladan terilgandan keyin bu endi rivojlangan davlatlardagi o'sha asosiy eksport qiluvchi bular Ispaniya, masalan, Chili, AQSh, Italiya shu davlatlarda saralash va qadoqlash jarayoni hammasi bu o'sha nimada saralash liniyasi orqali amalga oshiriladi. Endi bu rasmda ko'rib turganingizdek o'rta hajmdagi liniyada o'sha biroz odam ko'proq va o'ng tarafdagi rasmda o'sha yirik hajmdagi liniya o'sha unitetniki bilasiz, unitet saralash qadoqlash liniyalari bo'yicha juda bir yetakchi kompaniyalardan bittasi. Shaftoli shu saralash liniyasiga kelgandan keyin birinchi qilinadigan ish bu shaftolini harorati tushiriladi. Bu shu yuqorida aytib o'tganimdek, bu bittasi gidrosovutish bo'lsa yoki ikkinchisi bu majburiy havoni yo'naltirish orqali sovutish. Agar o'sha gidrosovutish bo'ladigan bo'lsa, albatta xlor bilan bu yuviladi. Xlor bilan yuviladi, ham sovutiladi. Sovutilgan shaftolar agar tukli bo'ladigan bo'lsa, o'sha liniyada yurish paytida maxsus o'sha cho'tka bilan o'sha ustiga tuklari butunlay to'kib tashlanadi. Maqsad o'sha iste'molchiga yetib borganda iste'molchi uni to'g'ridan to'g'ri nima deydi, ani bemalol qulay iste'mol qilish uchun o'sha tuklari bo'lmaslik. Saralash liniyasida o'sha oxirgi texnologiyalar mumkin qadar inson rolini kamaytirish maqsadida hammasi kompyuter orqali o'sha urungan shaftoli bo'ladimi yoki ezilgan bo'ladimi, agar ichida o'sha qurti bo'ladigan bo'lsa o'sha qurtini aniqlash usullari yoki to'liq rangi ega bo'lmagan bo'lsa yoki pastida rangi to'liq ega bo'lmagan bo'lsa shularni aniqlash imkoniga ega liniyalar hozir bor va o'sha rivojlangan davlatlarda mana shu liniyalardan foydalanadi. Bular o'sha Italiya, bular Chili, bular Amerika, Ispaniya, bu davlatlarda mana shu usul. Endi keyingisi nimamiz? Bu o'sha ichki qorayish, ichki buzilish deb aytiladi.
keyingisiga o'tkazgan Komiljon. Bana bu rasmda hozir yuqorida ko'rib turibsizlar, o'sha shaftolar ichki qora ichki qoraygan, o'sha ichki buzilgan deb aytishadi. Tagida sog'lom shaftolar turibdi keyingisiga. Buni muammosi nimadaki, buni ko'proq holatda iste'molchi tarafidan aniqlanadigan iste'molchi tarafidan nima deydi aniqlanadi. Çünkü bunu başlangıç paytida bilib bo'lmaydi, üstki tarafından bilib bo'lmaydi. Bunu fakat içini açıp görüp bunu bilishimiz mümkün. Bu içki parayış, içki parayış bo'lganmi yo'qmi? Bu odatda o'rta ve kechki shaftollarda bu ko'proq uchraydi. Ertak shaftollarda bu o'sha içki parayış uchramaydi. Keyin yana bitta nimasi tukli shaftollar nisbatan ko'proq chalinuvchan bo'ladi. Bu o'sha içki parayışga. Va tuksiz o'sha nektarin navlarimiz, keyin olxo'rili bunga nisbatan kamroq chalinuvchan bo'ladi. Ya'ni e'tiborlisi shuki, bu faqat shaftolida emas, bu olxo'rida ham bu narsa uchraydi. Bu hatto xurmoda ham uchraydi. Buni o'sha xurmo bo'yicha muhokama qilganimizda ham o'sha ichki qorayish, ichki yumshab ketish nimasi uchraydi. Hozir bu nimaga bog'liqligini o'sha haroratda ko'rib chiqamiz. Keyingisi Komiljon. Mana bu yerda o'sha bir xil bog'dan uzilgan shaftoli faqat 5 xil haroratda saqlangan ko'rsatilgan o'sha bitta yashikda 0 gradusda saqlangan, bitta yashikda 202 gradusda, bittasida 5 gradusda, bittasi 702 va bittasida 10 gradusda saqlangan. Qiziq tarafi shuki, 5 gradus va 702 gradusda saqlangan shaftolida ichki qorayish yuzaga kelgan. E'tiborlisi 10-0 gradus va 202 gradus va 10 gradusdagi shaftolida bu holat bo'lmagan. Bu endi qanday bo'lgan? 4 hafta saqlangan va 4 hafta saqlangandan keyin 2 kun 20 gradusda ushlab turilgan shaftolning ichi yorilib, tekshirilganda shunaqa holat bo'lyapti. Ya'ni o'sha xavfli zonasi bor. Bu demak shaftolida, olxo'rida, xurmoda xavfli zonasi bor saqlash. Bu o'sha 202 gradusdan 702 gradus orasida shaftol agar turib qoladigan bo'lsa, mana shu o'sha rasmda ko'rib turganimizdek ichki qorayishga olib keladi. Bu narsa xurmoda ham bor, bu narsa olxo'rida ham bor. Lekin savol tug'ilishi mumkin, lekin nima uchun 10 gradusda, demak 10 gradus yaxshi ekanu degan savol tug'ilishi mumkin. 10 gradusda saqlasak ichki qorayish bo'lmaydi, lekin shaftolning umri qisqarib boradi. Umri qisqarib boradi. 0 gradusda saqlasa ichki qorayish bo'lmaydi, lekin o'sha bizni xohlagan o'sha maksimum darajaga erishimiz. Endi soha mutaxassislari aytayaptiki, bu ichki qorayish ko'proq xaladinidan chiqqandan keyin o'sha ko'proq distributor markazlarida yoki o'sha supermarketlarni o'sha vaqtinchalik saqlovchi omborlarida ko'p holatda ular past harorat emas. O'sha hamma mevalarga bir xil harorat bo'lsin deb o'rtacha 5, 6, 1, 7, 8 gradus atrofida qo'yadi. Chunki endi turli xil mahsulot bo'ladi, hammasiga bir xil temperatura bo'lish. Ana shu holatda shu ichki qorayish yanada rivojlanadi. Shuni oldini olish uchun shu mutaxassislar tavsiya qilgan nimasi, shu shaftoli bu olxo'ri yo xurmo bo'ladigan bo'lsa, bu albatta haroratga rioya qilishimiz kerak. Keyingisi. Bu o'sha olxo'rini misol qilib ko'rsatilgan, o'sha rasmda ko'rib turibsizlar, 2-8 gradus oralig'ida saqlangan olxo'rlarda o'sha ichki qorayish. Endi oldini olish uchun olimlarimiz o'sha moslashtirish nimasini amaliyotini tavsiya qilgan shaftoliga. Endi albatta yuqorida aytib o'tdim, bu shaftolining navliga bog'liq, o'sha yetishtirilgan bog'iga bog'liq. Shuni oldini olish maqsadida, demak, birinchi bitta yo'li bu, demak, o'sha xavfli harorat zonasiga qo'ymasligimiz kerak. Demak, 202 va 702 gradus orasida shaftoli turib qolmasligi kerak. Bu birinchisi. Ikkinchisi, yana bundan ham ehtiyotroq bo'lish uchun, terilgan shaftoli agar oxirigacha yetilmagan bo'lsa, 24-48 soat davomida, ya'ni 1 kun yoki 2 kun davomida 20 gradus haroratda ushlab turiladi. Va o'sha 1 kun va 2 kun o'tgandan keyin o'sha shaftolini o'sha 0-1 gradus haroratga tushiriladi. Va mana shu moslashtirish jarayonida shaftol o'tadigan bo'lsa, shaftolida boyagi ichki qorayish holati bo'lmasa.
Demek ki ikide usulü var. Demek ki yok, uşaq kaybetki koymasıgımız gerek. Ve soha mutakasları yine de bunu olduğunu oluş için, yine de hafızra nömede buluş için, uşaq maslaştırış ameliyatıdan hem faydalanacak. Çok. Kengisi komucu. Uşaq şaftalının zamanevi kadoklaş usullerin bu ahirge uşaq uzgarışlar. Uşaq mümkün kadar shaftolani yakuniy iste'molchiga asl tabiiy holatda yetkazish va chiroyli holatda, yoqimli holatda yetkazish uchun mana shunday usullardan foydalanyapti. To'rttalik o'sha playke yoki o'sha panet box deyiladi, shunaqalarda yoki o'sha plastmassa deyish, o'sha ustiga setka bilan nima qilingan. Bu qulayligi supermarket uchun ham qulay, bu iste'molchi uchun ham qulay, chunki iste'molchi o'sha kerelik hacim digisini, kerelik miqdor digisini xolasi 4tasini oladi, xolasi o'sha 8talik shaftolini olib, o'sha torttirib, o'sha urintirmasdan uyiga olib boradi va supermarketda ham boyiga yo'qotishlar nimasi nisbatan kamroq. Shu tarafi qulay. Endi bu ikkinchi tarafi bu o'ziga yarasha xarajatlari bor. Upakovkani xarajatlari, keyin bu yerda o'sha qo'l mehnatini xarajati bor, chunki buni hammasi qo'l mehnatida amalga oshiriladi. Bu saralash inasidan o'tgandan keyin buni bitta-bitta o'sha qo'l bilan joylashtirib chiqish kerak, shunga o'xshaydi. Keyingiz. Bu ham biroz yaxshilangan usul. Bu ko'ryapsizlar, ham flekada, ham o'sha karton korobkaga joylashtirilgan va o'sha tagida qog'ozni mayda kukullarini ustida turibdi. Maqsad bu yerda shaftolini o'sha urintirmaslik. O'ta yuqori sifatli shaftollar bu yerga qo'yilgan. Mana yashikdagi qismida nisbatan bo'lsa ham o'sha namligini yo'qotmaslik uchun ustiga o'sha salofan bilan qoplab, eshikchali nimalar qo'yib qo'yilgan. Yanada o'sha tovar ko'rinishini yuqori qiladi. Buni qulay taraf shuki, iste'molchi o'ziga kerakli, o'ziga yoqqan shaftolini olganda yonidagisiga urintirmasdan yonidagisiga urinmaydi va o'sha xolasi 2 dona, xolasi 3 donasini paketga joylashib o'sha tarozini tortib olib ketadi va qolgani turadi. Keyingi iste'molchi ham kelib o'sha supermarketdan yoki do'kondan bo'ladigan bo'lsa o'ziga kerakli miqdorini olib ketadi. Bu ham bitta boshqa usul. Endi bu ham o'sha flake usullari bizga ham hali 100% to'liq kirib kelmayapti-ku. Ba'zi bir mevalarda kirib kelyapti albatta. Buni o'sha noklarda ko'rdik, olmalarda ko'rdik. Xullas shu. Keyingisi Komiljon. Demak, meni asosiy o'sha gapirmoqchi bo'lganim shuni. E'tiboringizlar uchun rahmat. Mo'minjon aka, so'zni sizga beramiz. So'zni menga Fazbek. Juda yaxshi ma'ruza bo'ldi. Sizlarda aka, men bir narsani qo'shdim. Bu e'tibor bergan bo'lsalaringiz, mahsulotni o'sha bizga farqli o'laroq bo'tqa eksportchilar yoki o'sha xaridor mahsulotni yetishtirish davrida juda nima deydi, qatnashadi. O'shaning uchun ham bir xil sort, bir xil ali rang, bir xil emas rang olgan, bittasi ko'k, bittasi oq, bittasi qilmasi bir xilligi uchun o'sha atomga yetishi mumkin xolos. Bu qanday bo'ladi? Chunki o'sha ekspertchi yoki o'sha borib dehqon bilan billa yonma-yon turib ishlamasa bu narsa bo'lmaydi. Yiloqda ko'rdik nima bo'ldi, bitta ham ko'rdik. Tayyor mahsulotga yetib borib, keyin menga anaqa ber, bunaqa ber, u unaqa narsa. Biz sekin-sekin amaliyotdan chiqib ketish kerak bo'ldi. Otga qo'shimcham shu edi xolos. Rahmat Mo'minjon aka. Unda Komiljon so'zni nimaga Azizbek akaga beramiz. Bek aka Hamraliyev. Rahmat Sunnat aka. Farg'ona Quvvat soy shahridan. Ma'lumotlar uchun rahmat Sunnat aka. So'zni Azizbekiga berishdan oldin o'sha Facebook, YouTube hamda shu WebExda qatnashib turgan ishtirokchilarimizdan bir iltimosimiz bor edi. Biz shu tadbirimizni samaradorligini tekshirish hamda keyingi tadbirlarimizni yaxshiroq tashkil qilish
mazmun mohiyatini yanada mukammallashtirish maqsadida kichik so'rovnoma tashkil qilganmiz. O'sha so'rovnomani havolasini o'sha guruhlarga, Telegramdagi guruhlarga nimalarga tashladik, Webex'ga o'ziga ham tashladik. Iltimos mana shu so'rovnomaga javob berib yuborsangizlar, 2 daqiqa vaqt ketadi. Ya'ni shu webinardan uzilmagan holda bu so'rovnomada qatnashish mumkin. Rahmat. Demak, navbatni Azizbek Hamradiyevga beramiz. Farg'onaning Quvasoyidan, ular o'sha asosan shaftol yetishtirish hamda yaqindan beri shu saqlash hamda eksportga chiqarish bo'yicha mutaxassis hisoblanishadi. O'z fermer xo'jaliklarida mana shu amaliyotlarni olib borishadi. Marhamat Azizbek aka, efirdasiz. Agar siz bizni eshitayotgan bo'lsangiz, bemalol so'z olishingiz mumkin. Assalomu alaykum muhtaram qatnashchilar. Hamjon aka eshitilyaptimi? Eshitilyapti, gapiraveringiz. Yo'q, eshitilyapti. Aziz ustozlar, men Azizbek Hamraliyevman. Mana viloyat Qosoy shahri, Azizbek fermer xo'jaligi a'zosiman. Fermer xo'jaligimiz 70% yerlarda shaftoli yetishtiradi va asosiy qismlar shaftollarda Darin, Anjir Shaftoli, Vostok, Pion, Krasniy Moskva, Yassar, Oq Lutjak navlari yetishtiriladi, G'aldoq navlari ertapishar. Shu xususida mazum ma'lumot berib ko'raman. Harakat asosan endi fermer xo'jaligi mahsulotlari eksportga va ichki bozorga ketadi. Teriladigan shaftollar shoxida pishirilib, xaladinlikka kirmasidan o'sha bir kunda terilgan mahsulotni o'sha kun o'zida kechasi o'zimiz bozorlarga yuborishadi. Eksportga ketadigan navlarimiz terilgandan keyin xaladinlikka olib kirib, muddat saqlangandan keyin ma'lum bir abyom yig'ib olingandan keyin davlatlariga eksport qilinadi. Bu davlatlar asosan Rossiya bozorlari va Qozog'iston bozorlari. Sal balandroq gapiring, Aziz aka, sal balandroq gapiring, ovozingiz sal past keldi. Shu asosan Rossiya va Qozog'iston bozorlariga eksport qilinadi. Terish jarayoni endi xorij davlatlariga shaftollar terish jarayoni ismasidan hajmi yiriklashib, rang kirganda terish boshlanadi. O'zimiz ichki bozorga tushgandan keyin o'sha sifatli tushgandagi mazasi kelgan qatiq bor. Yandan keyin o'sha kunda o'sib bozorlarimizga eksportga teriladigan va xaladinlikka qo'yiladigan shaftollarni biz asosan o'sha oldi terimni oldim fungitsid dorilar bilan ishlov berib, keyin terimni boshlaymiz 10-15 kun. Bu o'sha xaladinlikda sovuqxonada kelib chiqishini pishirishlarni oldini olish. Keyin ko'p hollarda bu bog'bonlarda buni eksportyor nazoratga ololmaydi, sababi bog'da qanaqa bo'lganini eksportyor o'sha terimni oldin kelib avval olmagan bo'ladi, bilmaydi va o'sha xaladinlikda terimdan keyin migratsiya qilmasa har xil muammolar kelib chiqishi mumkin. Endi qishloq xo'jaligida o'sha shaftolni yetishtirishimizdagi asosiy kamchiliklarimiz bu shaftoli terimidagi kamchiliklar. O'sha shaftolni bilamiz, asosan pishgan paytida havo harorati issiq kelishi, issiq bo'lgan paytda pishishi 38-42 gradusgacha bo'lganda pishiladi, pishadi. Shundagi terim jarayoni shu kun bo'yi davom etishi, kun issiq bo'lganda ham davom etishi bu o'sha mahsulotlarimizni keyinchalik sifatini buzilishiga olib kelishi
bo'lgan gap. Sababi danagi softonlarda danagi yirik bo'ladi. Kun mobaynida yig'ilgan issiqlik manbai o'sha danagi yig'ilib donning ich tarafidan sifatini buzilishiga olib kelishi. Endi o'sha teris jarayonini sahar boshlab shu kun qizgungacha 10-11 gacha terishdi, o'zi yo'lga qo'yish kerak, lekin sizlar bilamiz, ishchilar endi o'sha ma'lum vaqtdan ma'lum vaqtgacha ishlashini hisobga olib, ko'p hollarda buni aga amaliyot hali qo'yilgan yo'q. Azizbek aka, shu gapingizni bo'laman, uzr. Lekin sizlarni endi fermer xo'jaligilarni anchadan beri bilamiz, borganmiz. Sizlardagi plus taraf sizlarni xolodilnigingiz shu sovutgich ombori shu bog'i o'zida joylashgan. Ya'ni ma'lum bir miqdor to'lgandan keyin to'rdan to'ri sovutgich omboriga kirgizib berasiz. Ya'ni kun oxirigacha kutib o'tirmaysiz, shundaymi? Shunaqa, sunnatlarga sira erilgan shoftonlar erilgan shoftonlar terilgandan keyin upakovka qilinadi, qadoqlanadi va tayyorini yuklab, texnikalarimiz tayyor turadi, yuklab olib chiqib xolodilnikka qo'yilgan holda bu teris jarayonini ham biz shu kun isigungacha terib olamizda, keyin salqin joyga olgandan keyin upakovka qilinadi, qadoqlanadi va xolodilnik olib qo'yiladi. Bunda o'sha buzilishlar sifat ishlari kamayadi. Ko'p bog'larimizda bunaqa bo'ladi, xolasa keyinchalik yo'lga qo'yiladi mana bog'lar. Azizbekka bitta savol. Mana ancha yillik tajribaga egasizlar, sizlarning oilangiz. Hozir kelajak qayerga qarab ketyapti? Qaysi navga asosiy mana hozirgi kunda talab oshyapti? Sizning fikringiz bo'yicha 5 yildan keyin yoki 10 yil uzoq muddatda qanaqa qaysi navlar bizga kirgi, qaysi navlar bizdan chiqib ketadi borib? Sizning fikringiz hozir yoki hozirgi kunda tendensiya qayerga qarab ketyapti? Qaysi navlar ekilyapti hozir? Sizda asosan hozir tendensiya balandroq gapiring, aziz aka, balandroq. Telefonga yaqinroq, telefonni foydalanayotganmiz. Telefonga yaqinroq qilib nima qiling? Asosan hozirgi tendensiya bu o'zimizni mesli sortlardan kelib chiqadigan bo'lsak, oq lipchak sortimizga bor. Keyin anjir shaftollariga, anjir shaftolini ham hozir o'sha bor, ya'ni navlar keldi chet ellik. Ularga ham talab yuqori bo'lyapti. Asosan shu bitben navi kelgan, bitben ham mayda 25-inchi maylarga tayyor bo'ladi va inos bilan ham assortimentga qilib o'tkazsa bo'ladigan navi va chiroyli mahsulot sifati bor darajada mana shu navlardan ko'paytirsa bo'ladi. Sizlar o'zingizlarda qanday ketyapti? Bozor o'sha o'zimizda chempion navli shaftonlarimiz, mastod navli shaftonlarimiz juda sevib iste'mol qilinadi va o'sha anchir shaftonimiz hali ham shu o'zini aslida yo'qotgani yo'q va talab juda ko'p shu navlarga, lekin oxirgi paytda chempion va mastod navlarimiz ekilmay qolyapti, ammo siz navlarga o'tib ketish holatlari kuzatilmoqda. O'zi xalqimizda shunaqa bir odat, qaysi sort shaftoliga yo nimaga bo'lsa ham sort talab qaysinga kuchaysa o'shanga massiv o'tib ketish boshlanadi va bu oqibatda o'sha sort narxini pasayishiga va kamayib ketgan sort narxini yuqorilashiga olib keladi. Bu oxirgi kuzatilgan holat. O'shanga iloji bor uchun o'zimizni eski navlardan ham mahalliy bozorlarga talab kuchli bo'layotgan navlar bor hali ham, ularni ikkinchisi davom etishi kerak.
Rahmat az belki. Sınavdaki eşitmedim sonu. Rahmat az belki. Sınavdaki sorun var mı yani? Yok, rahmat de bayi. Yok, Mumuncan hükemden gel, sorun var mı sonu? Akır gibi ayetlerde, işte, okulitçek, Sotol Navı'nı kupa kadar yaptız, ilk yaptız, Big Ben Navı, Seçetel'den kilitken, bir de Anca Şoftol Navı'ları, yangi qilgan bog'larimizda o'zimizning mahalliy pastor va chimnavlar ishda davom etyapmiz. Azbeki ana hosildorlik masalasi bo'yicha hozirgi sportlaringizni aytaylik, tushib ketyaptimi, qanaqa tendensiya, kasalligi bormi, shu narsalarga ham bir ikki og'iz to'xtalib o'ting. Iloj bo'lsa sal balandroq qilsangiz. Anamcha chiqib ketdi shekilli. Uchib qoldik svez. Mayli, anaqa boshqa savollarga o'tib turamizmi aka? Mayli, boshqa savollarga o'tiram. Xo'sh. Momijon aka, sizga Webex'dan ko'rinyapti, bitta vrodi Webex'dan unchalik savol tushmabdi. Xo'sh, YouTube'dan bitta savolimiz bor ekan hozir. Oqib eshitiraman. Elektr meni hammasidan ham elektrni iqtisodi qiziqtiradi debdi. Alijon Isakov nomli foydalanuvchimiz. O'sha shaftolni saqlashda o'sha elektr energiyasi samaradorligi masalalari bo'yicha menimcha savol bermoqchi bo'lganlar. Qanaqa mana shu taraflari bo'yicha qanaqadir kommentariy izohlar bera olasizmi Momijon aka, Sunnat aka? Ha, juda yaxshi, to'g'ri savol bo'ldi. Asosiy maqsadimiz mahsulot ichidagi energiyani o'sha issiqlikda chiqarib olish uchun katta energiya sarflanadi. Bu holatga qolamiz. Sababi teri haroratini o'zi 37-38 gacha chiqib ketyapti hozir. E plus yana agar kondensator esa tashqarida turgan moslamangiz quyoshga qarab qolgan bo'lsa, bu ham katta energiya talab qiladi. Sababi mana oddiy bir misol, agar o'sha kondensator aytaylik, kondensatorizni atrofidagi harorat 60 gradus yoki 50 gradus bo'ladigan bo'lsa, oftobda qolib ketib 50 gradus, unga 30 gradus qo'shasiz. Demak, o'sha narsani 98 gradus moslama uchun chiqarib beradi. 98 gradus degan elektr energiyani juda katta iste'mol qiladi. Qanday hisoblashingiz mumkin? Misol uchun 15lik kompressor deyiladi, 15lik. Bu ana 30 amper bilan 30 amper deb 30 kilovatgacha ishlab chiqaradigan moslama bu. Bu 7,5 kilovat soatiga 7,5 kilovatiga elektr energiya nima qiladi? Ishlatadi. Bu degani 50 tonna yukingizni sovutish uchun ishlatiladigan 15 kilovatlik moslamangiz har bir soatiga 7,5 kilovat elektr energiya yoqadi. Xuddi shu uchun agar tutmasdan agar ishlaydigan bo'ladi, ishlaydigan bo'lsa, xona 80%ga to'ldirishingiz sizga muvofiq. Agar kam-kam to'ldiradigan bo'lsangiz, o'sha aytganimizdek berilgan sifatli siz iqtisodlashingiz mumkin. Yana bitta samaradorligini oshirish uchun o'sha tashqaridagi turgan kompressorizga to'g'ridan-to'g'ri tushadigan quyoshni tushirish kerak bo'ladi. Ya'ni salqin qilishingiz kerak bo'ladi atrofini. Ana o'shanda samaradorligini oshirasiz uskunani. Ko'pchilik suv oqizib qo'yadi, oda ishlaydigan kompressor u ham noto'g'ri, sababi o'sha 90 gradusga ko'tariladigan bo'lsa, o'sha kompressor 90 gradusga ko'tariladigan bo'lsa, suvda tuz bo'ladi va tuz nimaga to'planishiga olib keladi. Havo o'tmay qoladi, sovutmay qoladi. Bundan ko'ra o'sha atrofini o'rab turib, quyosh tushishini oldini olishimiz kerak bo'ladi, atrofdan havo oqimini to'g'rilab berishimiz kerak bo'ladi. Ana o'shanda iqtisod tejab qolishimiz mumkin elektr energiyadan. Rahmat Mo'minjon. Aytgandek, shaftoli iyun oyida pishadigan narsa, iyun, iyul, avgust tunda ketadigan, bu paytda harorat kunduz kuni 38 gradusgacha chiqadi. Xolasak xolamasak, bu yerda katta energiyani biz shaftolining ichidan issiqlik chiqarib olishimiz kerak. To'g'ri, Mo'minjon aka, endi bu savolni davom ettiring. Bor ekan,
Ha, qo'shimcha qilasizmi sunnatlarga? Ha, men ham qo'shim chiqib ketdim Momojon aka aytganligiga. Deyman. O'sha elektr energiyani o'sha iqtisod qilishim uchun o'sha qurilish paytida o'sha arxitektura dizayn ishlari ham amalga oshirilgan bo'lishi kerak. Oddiy misol o'sha pollarimiz izolyatsiya bo'lgan bo'lishi kerak. Yer tagidan ham issiqlik chiqib keladi. Yerida o'sha to'silgan bo'lishi kerak. O'sha devorlarimiz mustahkam germetik sifatli sendvich panellar bilan izolyatsiya bo'lgan bo'lishi kerak. Eshiklarimiz yopilganda mustahkam ko'p holat amaliyotda ko'ramiz. Ko'pchilikning eshigi mustahkam germetikni yopilmaydi. Qaysibirlardan javob kirib chiqib turadi. Shu ham kompressorni ortiqcha ishlatishiga, elektr energiya sarfiga olib keldi. Keyin yanada o'sha issiq va quvvat havoni ajratib turish uchun eshik tagiga o'sha tepasiga maxsus pardalar qo'yiladi. Ya'ni o'sha eshikni ochganimizda nisbatan mumkin qadar bo'lsa ham o'sha sovuq havoni chiqib ketmasligini ushlab turish uchun yoki havoli pardalar bo'ladi. Mana bilasizlar katta-katta boyiga supermarketda yoki boyiga biznes sentrlarga kirishladi. Eshiklar tepasida o'sha havoli parda turadi. Maqsad ichkaridagi sovuq havoni tashqariga chiqarmaslik yoki tashqaridan issiq havoni ichkariga kirgizmaslik. Ham o'sha amaliyotda bo'ladi. Bular hammasi maqsadi o'sha elektr energiya nimasini tejash, maxsus ishlab turish, kompressorga ortiqcha nagruzka bermaslik. Rahmat Sunnatlar aka. Endi mana shu savol davom etsa, keyin yana bitta o'sha ko'p xatolardan bittasi sovuq havo yana bitta nimasi koridor bo'lmay, nimani saqlash xona to'g'ridan to'g'ri tashqariga qilib qo'yishadi. Shuning uchun biz aytamiz, tavsiyamiz sovutgich omboriga kirish xonasi koridor orqali bo'lishi kerak. Ya'ni tashqaridan koridorga kiramiz, eshik yopildi, keyin koridordan o'sha saqlash xonaga kiramiz. Qanaqa shaklda bo'lsa, bu ham elektr energiya nima? Bu boshlang'ich kapital investitsiyani talab qiladi, lekin bular hammasi shu maqsad uzoq muddat davomida elektr energiyani tejash. Rahmat. Tushunarli. Rahmat Sunnatlar aka. Endi Mo'minjon aka rahmat. Bu savol davomi ham bor ekan, keyinchalik ko'rdim. Ya'ni bu shunchalik katta xarajat talab qilsa-da, qilishga, ya'ni unga investitsiya kiritishga arziydigan yo'nalish, to'g'rimi? Shaftoli o'sha yuqori qo'shimcha qiymatga ega bo'lgan meva mahsuloti hisoblanadi, shundaymi? Endi dunyoda oshib boryapti yildan yilga shaftoli yetishtirish. Statistikada mana menga slaydimda 24 million 660 ming tonna bo'lgan bo'lsa, bu 2018 yilga, bu 2020 yildagi ba'zi bir joylardagi statistika ma'lumotlariga qaraganda bu уже 25 milliondan oshgan. Ya'ni aholi soni ham oshib boryapti. Buni svejiy holatda emas, balki o'sha jim sovuq holatida mana sublimirovanniy deb aytib muzlatib boyagi chips holatida shu ham eng rivojlanyapti. Bitta qo'shimcha qilay shunga, mana agar qachonki bizni o'zi mana shu suvxonachilik, bog'dorchiligimiz evolyutsion rivojlanib boryapti, har bittasini o'ziga yarasha mashaqqati bor va xatti-harakatlarini tartibga solishimiz kerak. Qachonki biz o'zimizni olib borayotgan ish holatiga muntazamlik qilib qaraydigan bo'lsak, muntazam shu biznes olib borishga qaraydigan bo'lsak, prosta oldi emas, o'shandagina rivojlanish bo'ladi. Agar faqat oldi sotdi qilgan bo'lsa, ular faqatgina o'sha bir kunlik, ikki kunlik biznes bo'ladi. Nimaga? Sabab mana sovuq xonachilik doim aytib kelaman. 2011 yil 100 so'm edi 1 kilo mahsulot saqlash, hozir ham o'sha 100 so'm 1 kilo mahsulot saqlash. Bunda qanday chiqib ketamiz? Faqatgina tejamlik, reja asosida ishlash va muntazamlik. Faqat muntazam ishni olib borishimiz kerak bo'ladi. Shaftoli boshqa mahsulotni ishlatsam, adnarazvi biznes bo'lmasa kerak. 20 ta olib bordim, dursdim, daromadga kirdim, buna bo'lmaydi. Qachongina o'sha muntazam tetlar bilan boshqalar bilan ishlaydigan bo'lsangiz, ana o'shandagina siz daromadga kirasiz. Rahmat Mo'minjon aka. Demak, keyingi ishtirokchilarimizdan ham yana savollar kelgan, o'qib eshittiraman ruxsat bersangiz. Noila Toshboyeva, rahmat hammaga, dolzarb mavzu deb tashakkur bildiribdilar. Xo'sh, Shuhrat Abrorov
bizning o'sha mutaxassislarimizdan biri, o'sha kanalimizga ko'plab videolar qilishga yordam bergan mutaxassislarimizdan biri o'sha shaftoli bo'yicha savol berdilar. Rahmat, avvalambor juda yaxshi ma'lumotlar. Savolim shundan iboratki, shaftoli pishish davri bo'yicha narxlarning o'zgarish dinamikasi haqida ma'lumot bormi deyshibdi. May va sentyabrda pishadigan shaftoli va nektarinlarga talab qanday? Agar bu bo'yicha ma'lumot bo'lsa. Bunun ki gapirasizmi? Endi buni buyurgan azizbekdan chaqirish kerak edi. Hozir azizbek ba'zi bir sababli chiqib ketdi. Ya'ni qo'shildim bu yozi. Agar bo'lsa qo'shing Komiljon. Hozir. Mana oldinlari endi buni ko'pchilik bilasiz. Mana azizbek ham gapirdilar. May oyida yo'qni bosh shaftoli bo'lmasdi. Hozir mana O'zbekiston keldi. Shu sortdagi talab bo'lyapti. Bundan men bir 2 hafta yoki 3 hafta oldin Sovuqxona Telegram kanalimizda boyagi ishtirokchimizdan Abdug'afor chadilar shaftolini burdani chiroyli qilib yashiklarga terilgan. O'shani narxi 20 ming deb aytishdi. 1 tiyin tushmadi, lekin chunki eksport bo'lyapti deyil boshqa joyda. Ya'ni bizdagi O'zbekistondagi yetishtiriladigan nimani aknosini Pekinga yetkazib boryapmiz. Ham ertaroq nima qilyapmiz, ham kechki. I boy rivojlangan davlatlarda ham o'sha mana Ispaniyani misol qildik, o'sha asosiy birinchi sortlari shu aprel o'rtalaridan boshlanadi. Shunaqa sortlari bor. Aprel o'rta sentyabr oxirigacha davom etadi. O'zbekistonda ham shu narsa sekin-sekin yo'lga qo'yilyapti. Meni fikrimcha bu bozor bor, bizda issiq bo'lgani uchun shu bizda erta kirib borish imkoniyatiga egamiz. Rossiyaga yoki mana qo'shni Qozog'iston boshqa davlatlarga. Shuning uchun menimcha bu foydaliga narxlari bo'yicha boshqa nima yo'q. O'sha oxirgi bilganim shu 20 ming sotildi. Protein arzon bo'lmaydi, bu 20 ming deb turadi. Haqiqatda juda sifatli edi ma'lum. Shuning uchun ertaroq ham qilishimiz kerak, ham nimani o'sha aknoni cho'zib ham borishimiz kerak. Ancha uzoqroq bo'ladi. Mo'minjon aka, qo'shimcha qilasizmi? Qo'shimcha bor, Murod aka juda to'g'ri savol berdingiz. Bu dehqonga foydalikmi yo aytaylik o'sha o'rtaga eksportchiga foydalikmi degan savol tug'iladi. Lekin men hamisha aytaman, bu mahsulotda yo eng birinchi bo'lib mahsulotingizni soting yoki eng oxirgi o'sha yetishtiriladigan mahsulotni sotishingiz bo'ladi. Agargina o'rtada to'g'ri kelib qoladigan sort siz bu faqatgina foizga ishlaysiz xolos. Birinchi va oxirgilarda juda katta imkoniyatlar bor. Rahmat. Endi Mo'minjon aka, endi o'rtadigan foydadir, lekin adyom kelib chiqish kerakmi? To'g'rimi? Masalan, endi bizda shunaqa bo'lib qolgan. To'g'ri, to'xtasiz bu adyomdan kelib chiqdi, lekin o'sha o'rtadagi sportlardan aytaylik 100 tonna sotib turib falon foizga ishlik bo'lsa, lekin narigisida 10 tonnadan 20 tonnadan foyda ko'p. Bu dehqonga ham, taqaga ham. Lekin anu abiyomga ishlaydigan bo'lsangiz, ba'dagi infratuzilmangizni ham shunga tayyorlab qo'yishingiz bo'ladi, agar abiyomga ishlayman desangiz. Bu terimchilaringiz, bu infratuzilma, suvxonalar, bu sovutish va qisqa davrda ichida mahsulot chiqib ketishi, o'rtada to'g'ri keladigan mahsulotingiz bo'lsa, siz yana bitta narsaga tayyor turishingiz kerak, bu standart va boshqa narsalar, sababiki siz kirib boradigan bozorda o'zida o'zi boshqa o'yinchilar ham bo'ladi. To'g'ri. Boshqa davlatdan keyin. To'g'ri. Yana bitta nimasi, O'zbekistonda agar shu rivojlangan davlatlar bilan solishtirsak, bizda mana ma'lumotim bo'yicha 99% shaftoli dalani o'zi ruchnoy sarflanadi. Sunatlarga videoni o'chirib qo'yasizmi? Nima deysiz? Uzilib qoldim. Ha, sal pal uzilib kelyapti. Videoni nima qilib qo'ysiz? O'zbekistonda mening ma'lumotim bo'yicha, o'sha bilishim bo'yicha 99% shaftoli, yetishtirilgan shaftoli qo'lda saralanadi, qo'lda qadoqlanadi va bog'da amalga oshiriladi. Va bunga o'ziga yarasha sabablari bor deb o'ylayman. Katta-katta plantatsiyalar yo'q. Boyagi kooperativlar bizda rivojlanmagan, boyagi saralash, qadoqlash linialari o'sha
necha fermerlar birlashib bir 100 ta yoki bir 60 ta 70 ta fermer o'sha shaftolni yetishtiruvchi yoki olxo'rli yetishtiruvchi fermer birlashib bir liniyani yurg'izadigan nimalar bizda shakllanmagan. Boyiga Ispaniya, Chili, boyiga Amerika davlatlarida ko'p asosan operativ shaklda tashkil etilgan. O'sha 60, 70, 100 hatto 200 tagacha fermerni birlashtirib turuvchi bir necha saralash liniyalari o'sha hamma fermerlarga xizmat. Sizlar aka ovozingiz uzilib qoldimi aka? Texnik nosozlik. Senga savol bor. Ana shu gektardan yetishtirilgan shaftoli. Sunnatli aka ovozingiz uzilib qoldimi aka? Mo'minjon aka agar qo'shimcha bo'lsa. Bo'ldi, bo'ldi. Marhamat Mo'minjon. Yo, keyingi savollar bo'lsa, bu menimcha yetarlicha o'sha javob berdik. Boshqa savol? Menimcha boshqa savol yo'q. Xo'sh, yo'q, boshqa savol hozircha yo'q. Demak, WebEx'da ham hozircha savol yo'q. Hozir. Yana bir Azizbekdan masalan so'raylik, Komiljon aka, Azizbek. Bemalol, bemalol. Men deb tekshir. Azizbek, eshityapsizmi? Eshityapman aka. Ana endi zo'r eshitildi. Zo'r. Zo'r. Yuqori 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 juda katta hissa qo'shib kelyapti. Mana yangi navlarni olib kirib, bilosda, shaftolida rahmat deb qolamiz fermerlar nomidan. Endi savoliga javob beradigan bo'lsak, bizda talab bo'yicha eshitilyaptimi? Ha. Zo'r, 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 zo'r. Talab bo'yicha ertagi yo o'sha o'zidan aytadik, yo kechki narsa mahsulotga ya'ni sizda rosa xaridoringiz zo'r bo'ladi. O'sha o'rtagida hali takliflar ko'payib ketganini hisobiga olib, narxlar tushib ketishi kuzatiladi. Lekin shaftolida o'sha ertagi bo'lsa yaxshi sotiladi, lekin kechkisi yaxshi sotilmaydi. Sababi kun salqin tushgandan keyin, mana avgust yarimidan sentyabrga o'tgandan keyin o'sha shaftolida takliflar kam ketadi, talablar sababi uzum chiqadi, olma, anor chiqqandan keyin shaftolini deyarli juda kam miqdorda iste'mol qilinadi. O'zimizda agar tadbirlar, to'y marosimlari bo'ladigan bo'lsa, ozgina bo'lishi mumkin talab, lekin hozirgi kunlarda endi bundan bag'i nima bo'ladi, xudo o'zi biladi, lekin tadbirlar ham qisqarib ketadigan bo'lsa, deyarli kechki navlarga, mana sentyabr navlariga talab bo'lmasligi turgan gap. Sababi 3 yil birinchidan kechki chempionlar bor edi, xaladinlikda turgan kechki chempionlar sotilmagan, shu xaladinlikda qolib ketgan. Oxirgi o'tgan yilgi havo sal issiq kelganini hisobiga yaxshi ketdi. Bozor tendensiyasi o'zgaryapti, lekin o'sha havo harorati tushib ketgandan keyin